Assalomu alaykum, muhtaram she'riyat ixlosmandlari. Kamina Nurmat Imomov yana sizlar bilan navbatdagi she'rimni e'tiborlaringizga havola etaman. Uzun sochli qizlar doim o'zini ko'z-ko'z qilib o'ynatar yor ko'zini, kalovlanar, yo'qotadi so'zini, xush ko'rmas kim uzun sochli qizlarni. Go'zal aylab qizlarimiz yuzun soch, chiroyiga qo'shkay chiroy uzun soch, ko'rki erur o'zbeklarning qizil soch, xush ko'rmas kim uzun sochli qizlarni. Qarasang bir kelar yana qaraging, duk-duk urar hapqiradi yuraging, taroq qilib qo'ling kelar taraging, xush ko'rmas kim uzun sochli qizlarni. Sochini kesib kalta qilgan qizlardan so'ragaymiz ming yolvorib sizlardan, uzun sochni qizg'anmangiz bizlardan, xush ko'rmas kim uzun sochli qizlarni. Uzun sochlar o'pib tursin tovonin, millatimiz g'ururi qiz juvolin, dilbarlari bo'lib yursin zamonin, xush ko'rmas kim uzun sochli qizlarni. Go'zal aylab qizlarimiz yuzun soch, chiroyiga qo'shkay chiroy uzun soch, ko'rki erur o'zbeklarning qizil soch, xush ko'rmas kim uzun sochli qizlarni. Nurmat Imomov, Qashqadaryo viloyati, G'uzor tumani.